Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi komentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Samarqand viloyati Urgut tumanida xalq to'plangan. Maxsus xavfsizlik xodimlari to'planganlarni tarqatishga urinmoqdilar. Sababi hozircha noma'lum bo'layotgan bu holatning to'liq bayonoti chiqdi. Janjal sababi bir erkak g'usliklarni haqorat qilgan va shu sabab olomon yig'ilgan. G'usliklarni haqorat qilgan Sharipov Shamshir g'us xalqidan uzr so'rab chiqdi. Uzr so'ragan videosini mana shu video davomida ko'rishingiz mumkin. Ushbu fuqaroga nisbatan ichki ishlar tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Telegramda fuqarolarni haqoratlagan urgutlik shaxsga jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olindi. Olingan ma'lumotlarga asosan 2021 yil 21 iyul kuni Urgut tumani Do'stlik mahallasida yashovchi 1989 yilda tug'ilgan fuqaro SH Telegram internet tarmog'idagi guruhda guruh a'zolarini haqoratlagan video murojaatini joylashtirib, fuqarolarning shani va qadr-qimmatini beodoblik bilan qasddan tahqirlagan. Holat yuzasidan tuman IIB huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining 140-chi moddasi 2-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, fuqaro SHG'ga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. SHG'ning yashash manziliga kelib, janjal ko'targan barcha fuqarolarning shaxsiga aniqlik kiritilgan. Jamoat tartibini buzgan har bir fuqaroning harakatlariga qonuniy tartibda baho beriladi, deyilgan Samarqand viloyati IIB axborot xizmati xabarida. Men Samarqand viloyati Urgut tumaniga yashovchi Sharipov Shamshir bo'laman. Kecha gattak ichib qo'yib, bilmay Telegramga kirib, mas holatda o'zlulardi, o'zlu akala ukaladdi, so'kib qo'yman. Oilasini qaytib, ikkinchi bu holat qaytarilmaydi. Iltimos, meni kechiringlar. Men ming bor pushaymonman qilgan ishimdan. Tövba qildim, qaytib qilmayman. Qaytib Telegramga hiç kimni sökmay, hiç kim gapirmay, ama iltimos keçiriyle bu cinayetliğini bilmegen edin bana akala çüntüdüle çünnüm kigen işimden min bor pushaymonman keçiriyle iltimos kigen işimden pushaymonman.